Davlatimiz rahbari Sirdaryo viloyatiga tashrifi chog'ida Yangiyer shahridagi urush va mehnat faxriylari kasalxonasini mukammal ta'mirlab, yirik salomatlik maskaniga aylantirish taklifini bergan edi. Qisqa vaqt ichida O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi buyurtmasi asosida bir vaqtning o'zida 250 kishi dam olishi va salomatligini tiklashi ko'zda tutilgan sihatgoh vujudga keldi. Dastlabki jarayonda 80 yangi ish o'rni yaratilgan bo'lsa, sanatoriy to'liq quvvat bilan ishga tushgach, bu raqamlar 110 ga yetkaziladi. Qurilish uslubi jihatdan dunyoga mashhur xorijiy sanator kurort muassasalaridan qolishmaydi. Jarayonlarni bevosita kuzatgan muxbirimiz bu tashabbus haqida batafsil so'z yuritadi. Ezgulik imorati jahon standartlariga to'la javob bera oladigan 5 qavatli shifo maskani. U innovatsion texnologiyalar asosida O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan qurilib, foydalanishga topshirildi. Mirzacho'lda barpo etilgan Yangiyer sanatoriyasi faoliyati uchun federatsiya tomonidan 84 milliard so'm mablag' yo'naltirildi. Sanatoriyaning tantanali ochilish marosimida so'zga chiqqanlar, bugungi kunda mamlakatimizda inson manfaatlari oliy qadriyat darajasiga ko'tarilib, aholi ijtimoiy himoyasini kuchaytirish, salomatligini mustahkamlash ishlari sifati oshib borayotganini alohida ta'kidlashdi. Yangiyer sanatoriyasi Sirdaryo viloyati ahli uchun yangi yil oldidan prezidentimizning ulkan sovg'asi bo'ldi, deya ta'kidladi. Yangi sihatgohning tantanali ochilish marosimida kasaba uyushmalari federatsiyasi raisi Qudratilla Rafiqov. Bir yo'la 250 kishini dam oldirib davolashga mo'ljallangan mazkur sanatoriy turli sohalarda mehnat qilayotgan xodimlar, ishlab chiqarish ilg'orlari, nuroniylar, mehnat faxriylari salomatligini mustahkamlash uchun xizmat qiladi. Muhtaram prezidentimizni biz nuroniy mehnat faxriylari, keksa otalar, keksa onalarga qilayotgan cheksiz g'amxo'rligidan minnatdorchilik, shukronalik keltirmoqdamiz. Sirdaryo viloyatining Yangiyer shahrida ijtimoiy himoyaga bo'lgan e'tibor, ya'ni sanatoriyaning ochilishi biz mehnat faxriylar, nuroniylarga yangi yilga ajoyib sovg'a bo'ldi deb o'ylayman. Inson salomatligi eng ulug' ne'mat. Yangidan qurib foydalanishga topshirilgan zamonaviy jahon standartlariga mos Yangiyer sanatoriyasining o'ziga xos bir muhim jihati bor. Ya'ni bu yerda yer qaridan madanli suv sizib chiqadi. Mutaxassislarning ta'kidlashiga ko'ra, ayni suv, demak, urologik, ginekologik, tayanch harakat kasalliklarini davolashda muhim ahamiyatga ega. Chunki bu suvning tarkibida brom hamda yod minerallari mavjud. Dar haqiqat, sanatoriyada bemorlar madanli suv orqali vanna, suv massajlari, Aydar Arnasoy ko'llaridan olib kelingan shifobaxsh balchiq, parafin, Surxondaryoning shifobaxsh qumi hamda tuzli g'orda davolanishadi. Shifo maskani eng zamonaviy tibbiy asbob-uskunalar bilan jihozlangan. 30 ga yaqin barcha qulayliklarga ega muolaja xonalari mavjud. Yotoq hamda davolash binolarining yonma-yon joylashuvi yozda ham, qishda ham davolanuvchilar uchun muhim qulayliklarni yaratdi. Bu ham sanatoriyaning o'ziga xos ko'rsatkichlaridan biridir. Muassasamiz ko'p tarmoqlarga mo'ljallangan bo'lib, shuningdek, uning ichida kardiologiya, urologiya, ginekologiya, stomatologiya va bir qator yosh bolalar kasalliklarini oldini olish va profilaktika qilish chora-tadbirlari ustida ishlangan. Zarur bo'lgan barcha jihozlar mavjud. Hozirgi kunda ular xalqimizga xizmat qilishni boshladi. Asosiy maqsadimiz davolanuvchilarimizga, dam oluvchilarimizga yuqori xizmat ko'rsatish va ularni sog'lig'ini tiklashga qaratilgan. 5 ta ma'muriy, 70 dan ortiq davolanuvchilar xonalari aholi xizmatida. Ushbu xonalar har biri didi nozik davolanuvchining talabiga monand. Havas qilsa arzugulik. Arxitekturasi jahon talablariga javob bergan holda zamonaviy tipda qurib topshirildi. 35 gektar hududga ega tibbiy asbob-uskunalar xalq uchun, el uchun foydalanishga topshirildi. Yangi majmuaning foydalanishga topshirilishi natijasida 200 dan ortiq ish o'rni yaratildi. Eng muhimi, ushbu maskanda yil davomida 6000 nafarga yaqin aholi vakillarini sog'lomlashtirish imkoniyati yaratildi. Ana shu hududda bu birinchi ochilgan sanatoriyimiz hisoblanadi. Fizioterapiya yordamida biz aholini immun tizimini, uni kasalligiga chalinish holatlarini oldini olamiz va shu orqali kasallikni profilaktikasi bilan shug'ullanamiz. Non-medikamentoz davolash uslublari o'ziga massaj, issiq muolajalar, ya'ni azokirit va boshqa muolajalarni o'z ichiga oladi. O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasida bugungi kunda 19 ta sanatoriya mavjud. 2020 yilda biz yana 6 ta sanatoriya ochishni rejalashtirdik. Bu sanatoriyaning ochilishida biz xorijiy davlatlarning tajribasini o'rgandik.
2 o'rinli madaniyat saroyi, zamonaviy oshxona, 3000 ga yaqin kitob fondiga ega kutubxona, o'quv zali davolanuvchilarga xizmat qilishga shay holatda. Tashabbus Uyushmalar Federatsiyasi ko'p qam mezatlarimizni hisobga olgan holda bizga chekim kitobga berdi. Yangi yer sanatoriyasi juda zamonaviy qurilgan ekan. Hamma tomonlari yaxshi. Joylari, ularning bizga qilayotgan xizmatlari, prezidentimizga, xalqimizga biz shunday ajoyib yerlarni tashkil qilib berganiga ming marta rahmat. Aniq maqsad. Ulkan sa'y harakatlar tufayli yaratilgan Yangi yer sanatoriyasidagi mazkur imkoniyatlar, sharoitlardan bu yerning dastlabki dam oluvchilari, keksa otaxon va onaxonlar, mehnat fidoilari, yurtdoshlarimiz chin dildan mamnun, minnatdor ekanliklarini bildik. Sirdaryoga ko'rk bo'lgan bu bino xalqimizga uzoq yillar xizmat qiladi.